Salom do'stlar. Bugun sizlarga dunyodagi mamlakatlarga olib kirilishi taqiqlab qo'yilgan narsalar haqida aytib o'tamiz. Singapur bu davlat o'zining rivojlanish tezligi hamda ajoyib tabiati bilan ajralib turadi. Ushbu mamlakatda tabiatni musaffo saqlashga katta e'tibor qaratiladi. Shuning uchun u yerga saqich olib borish va chaynash qat'iyan man etilgan. Agarda siz bu qoidani buzsangiz, katta jarima bilan jazolanasiz. Avstraliya. Ushbu mamlakatda ajoyib bir taqiq mavjud bo'lib, unga ko'ra bu davlatga begona tuproqlarni olib kirish mumkin emas. Hatto bu davlatga tashrif buyuruvchilarning oyoq kiyimlarida tuproq qoldiqlari bo'lsa, ular so'nggi 30 kun ichida qayerlarda bo'lganliklari haqida ma'lumotlar berishlari kerak bo'ladi. Avstraliyaga qo'shni Yangi Zelandiyada ham shunga o'xshash taqiq mavjud. Bu mamlakatda dunyoda noyob hisoblangan o'simlik turlari bo'lib, ularni himoya qilish maqsadida bu yerga velosiped va g'ildirakli o'yinchoqlar olib kirish taqiqlab qo'yilgan. Bundan tashqari, ushbu mamlakatga musiqa asboblarini ham olib kirish qonunan taqiqlangan. Sababi, mamlakatda ko'plab musiqa asboblari ishlab chiqariladi. Madagaskar orollari. Ushbu mamlakatga hech qanday parfumeriya mahsulotlarini olib kira olmaysiz. Boisi orolda bu mahsulotlarni olib kirish taqiqlangan. Buning asosiy sababi Madagaskarda parfumeriya mahsulotlarining asosi bo'lgan vanil moddasi ishlab chiqariladi. U yerda parfumeriya mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi bir nechta yirik zavodlar mavjud. Shuning uchun orolga tashqaridan bunday mahsulotlarni olib kirishning hojati ham yo'q. Afrikadagi ko'plab davlatlarda polietilen paketlar olib kirish va ishlab chiqarish qat'iyan taqiqlangan. Ayniqsa, Keniyada ushbu taqiqni buzganlarga 4 yilgacha qamoq jazosi beriladi. Keniya hukumati ushbu jazo chorasini atrof muhitni himoya qilish maqsadida ishlab chiqqan. Yamaykada qahva mahsulotlarini ko'p iste'mol qilishadi. Shunday bo'lishiga qaramay, u yerga qahva olib borish qat'iyan taqiqlab qo'yilgan. Sababi Yamaykada ushbu mahsulotni ko'p yetishtiriladi. Agarda u yerga chetdan qahva olib kirilsa, bunga qonunan chora ko'rilib, aybdorlar katta miqdordagi jarimalarga tortiladi. Shvetsariya. Bu mamlakatga chet elliklarning turli xildagi lotereya biletlarini olib kirishi taqiqlab qo'yilgan. Garchi ushbu davlatda lotereya o'yinlari taqiqlanmagan bo'lsa-da, har qanday holatda ham chetdan kiruvchi lotereya biletlariga ruxsat berilmaydi. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.